Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Shavkat Mirziyoyev 30 noyabr kuni gidroenergetika sohasidagi loyihalarga oid taqdimot bilan tanishdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, mamlakatda neft, gaz kabi uglevodorodlar bilan cheklanib qolmasdan quyosh, shamol va suvdan elektr energiyasi olish inshootlari qurilmoqda. Xususan 2017-yilda prezident farmoni bilan O'zbek gidroenergo aksiyadorlik jamiyati tashkil etilgan. O'tgan davrda 11 ta yangi gidroelektr stansiyasi qurilib, 8 tasi modernizatsiya qilingan. Taqdimotda gidroinshootlarni ishlatish uchun mutaxassislar tayyorlash masalasiga ham to'xtalib o'tilgan. Bosh vazir Abdulla Aripov Rossiya bosh vaziri bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda Rossiya hukumat matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, bosh vazir Abdulla Aripov Rossiya bosh vaziri Mixail Mishustin bilan bo'lgan telefon orqali muloqot chog'ida ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlikni muhokama qilgan. Bosh vazirlar Rossiya-O'zbekiston savdo-iqtisodiy hamkorligini rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari, sanoat kooperatsiyasi, qishloq xo'jaligi va transport infratuzilmasi sohasidagi o'zaro hamkorlikni muhokama qildi, deyiladi xabarda. Namanganda 2021-yilning 22-27 noyabr kunlari O'zbekiston-Tojikiston qo'shma demarkatsiya komissiyasi ishchi guruhining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ma'lum qilinishicha, muzokara chog'ida demarkatsiya ishlari muhokama qilingan. Shuningdek, O'zbekiston-Tojikiston chegarasining demarkatsiya chizig'i loyihasi bo'yicha o'zaro kelishilgan taklif tayyorlangan. Ta'kidlanishicha, uchrashuv do'stlik va yaxshi qo'shnichilik ruhida o'tgan. Tadbir yakunlari bo'yicha tegishli bayonnoma imzolangan. Ma'lumotlarga ko'ra, ishchi guruhlarning navbatdagi majlisi Tojikistonda bo'lib o'tadi. O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatulla Ergashev boshchiligidagi delegatsiya 30 noyabr kuni Kobulda Afg'oniston muvaqqat hukumati vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Ma'lum bo'lishicha, muzokaralar mamlakatning vazirlar mahkamasi rahbariyati, tashqi va ichki ishlar, jamoatchilik, energetika va iqtisodiyot vazirliklarida olib borilgan. Uchrashuvlarda mamlakatdagi vaziyat, Afg'oniston xalqiga insonparvarlik va boshqa yordam ko'rsatish borasidagi sa'y-harakatlar, energetika va transport sohalarida yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirish masalalari muhokama qilingan. Ta'kidlanishicha, Afg'oniston muvaqqat hukumati vakillari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga sinovli davrda afg'on xalqini faol qo'llab-quvvatlayotgani, mamlakatda tinchlik o'rnatilishiga ko'rsatayotgan yordami, yangi hukumat tomonidan afg'on zaminida tinchlik va barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlar uchun minnatdorlik bildirgan. Prezident transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganlik uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabat bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunni imzoladi. Qonunga ko'ra, haydovchilarga transport vositasini boshqarish vaqtida uyali aloqaning xavfsiz va qo'lni band qilmaydigan texnik vositalardan foydalanishga ruxsat berilmoqda. Transport vositasini boshqarish paytida salonning old qismiga o'rnatilgan monitordan televideo dasturlarni tomosha qilishga qo'yilgan taqiqni saqlab qolgan holda monitor o'rnatganlik uchun javobgarlik bekor qilinmoqda. Bundan tashqari, transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlar haydovchining yonida bo'lmagani uchun javobgarlikka tortish tartibi bekor qilinmoqda. Bunda haydovchining yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjati mavjud bo'lishining o'zi yetarli ekani belgilanmoqda. Mazkur tartib 2022-yilning 1-mart sanasidan kuchga kiradi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev Janubiy Afrikadan tarqalayotgan koronavirusning yangi Omikron shtammini global tahdid deb atadi. Davlat rahbari birinchi navbatda mamlakatlarni virusga qarshi himoyasiz holga keltirgan qonuniyatlarni aniqlash muhimligini qayd etgan. U favqulodda vaziyatlarga tayyorgarlik bo'yicha konvensiya yoki Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining xalqaro hujjatini tuzish tashabbusini qo'llab-quvvatlagan. Qozog'iston vaksinalaridan teng huquqli foydalanishni ta'minlashga hissa qo'shadi. O'z navbatida biz CovaX vaksinasini ishlab chiqdik. Undan nafaqat mamlakatimizda, balki Markaziy Osiyoda ham foydalanish imkoniyatini ta'minlaymiz, deya qo'shimcha qildi To'qayev. Hindiston va Pokiston o'rtasida Afg'onistonga bug'doy yetkazib berish borasida kelishmovchilik yuzaga keldi. Ma'lum qilinishicha, Pokiston Hindistonga o'z hududi orqali Afg'onistonga gumanitar yordam sifatida 50 ming tonna bug'doy tashishga ruxsat bergan. Muammo esa yuk tashish mashinalaridagi aksessuarlar, xususan bayroqchalar sabab yuzaga kelgan.
Ta'kidlanishicha, Pokiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti bayrog'i bilan o'zinikini taklif qilgan, ammo Hindiston ularning Hind yoki Afg'on bayrog'i bo'lishi kerakligini talab qilmoqda. Hindiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Arindam Bagchining aytishicha, Pokiston insonparvarlik yordamiga hech qanday shart qo'ymasligi kerak. Yerga 12 dekabr kuni minimal masofada Leonard kometasi yaqinlashadi. Keltirilishicha, kosmik jism yilning eng yorqin kometasi bo'lishi qayd etilgan. U yerdan 35 million kilometr uzoqlikda o'tadi va uni kuzatish imkoni mavjud. Shuningdek, dekabr oyida ikkita yulduzlar yomg'iri kuzatilishi ta'kidlangan. Yulduzlar yomg'iri 14 dekabrga o'tar kechasi yuz beradi va uning maksimal tezligi soatiga 120 meteorgacha yetishi kutilmoqda. 21-22 dekabr kunlari esa u sismeteorit oqimini kuzatish mumkin bo'ladi. Soatiga 10 tagacha meteor tushishi kutilmoqda, deyiladi xabarda. Barbados qirolicha Elizaveta II davlat boshqaruvidan rasman olib tashladi va u respublikaga aylandi. Ma'lum qilinishicha, mamlakat mustaqilligining 55 yilligini nishonlash davomida orolning general gubernatori Sandra Mason Barbados prezidenti sifatida qasamyod qabul qilgan. Tadbirda Uels shahzodasi va qo'shiqchi Rihanna ishtirok etgan. Shahzoda Charles o'z nutqida Karib dengiziga qilingan qullikning dahshatli vahshiyliklarini tan olgan. Hukumatning rasmiy o'zgarishini nishonlash uchun Britaniya monarxiyasi salomlari yetkazilgan va qirollik standartlari tushirilib, yangisiga almashtirilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.